حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا طالبا. Ushbu suratdagi ikki shaxs ko'pchilikka tanish. O'ng tomonda Zakir Naik, chap tomonda Shohruxxon. İkisinin umumi cihatları kop. İkkalasi ham musulmon oilada dunyoga kelgan. İkkalasi ham Hind va Hindistonda tug'ilgan. İkkalasi ham o'z sohasida eng mashhur va taniqli, ko'pchilikka ta'sir o'tkaza oladigan shaxslarga aylana olgan. İkkalasi ham juda ko'p muxlislarga ega. İkkalasi ham millionlab odamlar uchun qahramon va namuna bo'la olgan. Bundan bir necha yil muqaddam bu ikkisi bir teleshouda jam bo'lishganda. Shunda Shohruxxon o'zining musulmon ekanini ta'kidlar ekan, musulmonlar ikki turli bo'ladi. Eskicha va zamonaviy. Men zamonaviy musulmonman degandi. Unga javoban esa Zakir Naik go'zal va haq so'zlarni aytgandi. Zamonaviy va eskicha musulmon degan tushunchalar yo'q. Amal qiladigan musulmon bor va amal qilmaydigan musulmon bor. 2014-yilda Hindiston saylovlarida BJP partiyasi g'alaba qozondi. Partiya Hindu paras dini ekstremistik partiya bo'lib, Hindistonni hindular davlatiga aylantirish va boshqa din vakillari, ayniqsa 7 asr davomida Hind diyorini boshqargan musulmonlardan intiqom olishni asosiy shioriga aylantirgan edi. Hokimiyatga kelishi bilan BJP va uning qonxo'r rahbari Modi boshqa din vakillariga nisbatan cheksiz zulmlar eshigini ochib berdi. Mol go'shtini iste'mol qilgani uchun musulmonlar va nasroniylarni qiynab o'ldirish oddiy kundalik holga aylandi. Masjidlarga o't qo'yildi, madrasalar yopildi. Minglab musulmonlar o'ldirildi. Modi fuqarolik to'g'risidagi qonunni qabul qilib, unga ko'ra ota-bobosi asrlar davomida Hindistonda yashagan millionlab hind musulmonlarini Hindiston fuqaroligidan mahrum qilish davlat dasturini ishlab chiqdi. Kashmirning muxtoriyat statusini bekor qilib, xalqaro qonunlar va bitimlarga hamda Hindiston konstitutsiyasiga zid ravishda u yerda Falastinning G'azo sektoridagidek maxsus taqiqlar o'rnatdi. Musulmonlar yerlarini musulmonlardan olib, u yerga hindularni ko'chirib kelish bilan ularni o'z yerlarida kamchilikka aylantirib qo'yish rejasini boshladi. Bu xalqaro inson huquqlari normalariga ko'ra genotsidning bir turi hisoblanadi. Albatta, hech bir vijdonli kishi bunday zulm va istibdodlarga qarshi sukut qilmaydi. Binobarin Zakir Naik bu noqonuniy siyosatga qarshi chiqdi. Modining hukumatini qattiq tanqid qila boshladi. Bu unga arzonga tushmadi. U Hindistonda jinoyatchi deb e'lon qilindi. Jon saqlash uchun boshqa davlatdan siyosiy qochoqlik olishga majbur bo'ldi. Uning Hindistondagi kompaniyalarini, BCV telekanalini va boshqa ta'lim muassasalarini yopib tashlashdi. Bank hisoblari muzlatildi. Mol-mulki musodara qilindi. Modi bu bilan to'xtab qolmadi. Unga siyosiy boshpana bermoqchi bo'lgan ba'zi arab davlatlariga bosim o'tkaza boshladi. Keyinroq Malayziyada oilasi bilan qo'nim topgan Zakir Naikni u yerda ham tinch qo'ymadi. Hozirgacha mahalliy hindular vositasida siquvga olishda davom etmoqda. Shohruxxon hind kinochiligining mutlaq qiroliga aylangan. Zakir Naik kabi faqat millionlab musulmonlar emas, balki 100 millionlab hindular tomonidan ham sevilgan shaxs bo'la turib, hatto ko'plab hindu siyosatchilar adolatsizlayotgan Modi siyosatiga qarshi biror narsa qilgandir. O'z dindoshlarini himoya qilib, hindu muxlislarini adolat va bag'rikenglikka chaqirgandir deysizmi? Xo'sh, u musulmonlar uchun o'zi nima qildi deysizmi? Hech narsa. Bir og'iz ularni himoya qilib chiqmadi. Biror marta o'zining katta ta'sir kuchini BJP faollarini tanqid qilish yoki BJPga qarshi muxolifat bo'lgan boshqa partiyalarni qo'llab-quvvatlash uchun sarflamadi. Vaholanki BJP Shohruxxonning tushunchasi bilan aytganda, faqat eskicha musulmonlarga emas, balki zamonaviy musulmonlarga ham birdek zulm va ta'ziqlar o'tkazayotgandi. Hech bo'lmasa o'zining zamonaviy musulmonlariga yordam qo'lini uzatmadi. Modining siyosiy iqtisodiy bosimi ostida nochor ahvolda qolgan musulmonlarga hech qanday ko'mak bermadi. Ko'r va kar bo'lib oldi. Islomni da'vo qiluvchi ikki shaxsning ikki xil yo'li. Undan qanday xulosalar qilamiz? Farzandlaringiz bolalikdan Shohruxxon kabilarning filmlarini tomosha qilib, ularga muxlis bo'lib katta bo'lishidan ehtiyot bo'ling. Sababi, yo ertaga ularning aslida bir tiyinga qimmat xoin ekanliklarini anglab yetadi, yo
hayot shunday ekan deb o'zi ham o'shalardek xoin bo'ladi va bir umr shularni o'ziga qahramon bilib o'tib ketadi. Farzandlaringizga Zakir Naykdek chin qahramonlarni tanitib, ana shunday buyuk shaxsga aylanishlarini istashingizni takror-takror aytib katta qiling. Dar haqiqat, musulmonning eskicha yoki zamonaviy bo'lmaydi, amal qiladigani yoki amal qilmaydigani bo'ladi. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV ilm ila iymon sari yo'l.